Mashalloh akalar, mana bu jonivorlarga qaranglar. Dollar rangiga chiqyapmidingiz aka, mana. Soni juda ham ko'pidan olib kelib qo'yibdilar aka. Nurullo, videoni oxirigacha ko'rishsa, mana chiqaverman. Narxini yengil yengil. Narxi arzon, xudo xohlasa. Narxi arzon, 4 pastda chiqadi. Akalar, 4 million deb pastda chiqar ekan mana bu qo'zilar, qaranglar, mashalloh, o'ta go'zal ekan. Dumbalar tikkasidan so'rayapsiz, mana hammasi urg'ochi bularda. Hammasi urg'ochi. Jonivorlar hammasi dumba tikka ekan haqiqiy. 4 million deb pastda chiqarib beraman deyaptilar. Quloqlari shalpan quloqlaridan akalar mana. Haqiqiy go'zali tomon desangiz, shu videoni o'tkazib yubormang aka. Ha aka, Oxirigacha ko'rishsa, hammasi chiqarib beramiz. Bo'ldi, ketdi. Sifatiga o'zim ham ishqoz oldim mana kallalari har tomonlama solishtirib olaverasizlar. Nurullo, laykni bosdim, kommentariya yozdim degan obunachilarimizga mana shu 2 millionga ketaveradi. 2 millionga ketaveradi, ya. Yeb ichishda muammo yo'q. Просто Kichikroqlardan puli yengil so'raganlarga mana bunaqa alohida ushlasangiz, mana qulog'i shalpan quloqlaridan ham bor akalar. Jonivorni qaranglar. Mashalloh deb bittadan laykni bosib qo'ying aka. Jonivor zo'rlardan keldi haqiqiy, mana buni yuzni qaranglar. Qo'ydi, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari. Akalar, bugungi katta partiyada to'qli qo'zilar zo'rlardan kelgan. Qo'chqorga qo'shga tayyorlari ham bor. Hamma turidan bor akalar. Videoni oxirigacha tomoshani qilib, bittadan laykni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa bunaqa qo'ylar narxini arzonlashishga harakat qilamiz. Xo'sh, hafta kuniga juma 31-iyul. Xudo xohlasa biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan video обзор imizni boshladik akalar. Rahmatjon akamiz narxlarni bugunga tushirishga harakat qiladilar. Rahmatjon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum obunachilar. Nurullo, yaxshi kelib oldingizmi? Ha, rahmat. Ko'msiz, xudo xohlasa bugun katta partiya kelgan. Ma'noli ma'noli qilib chiqarib beramiz. Qo'ylar narxini yengil yengil qo'yib. Bo'ldi. Oxirigacha ko'rishsin obunachilar. Akalar, videoni oxirigacha tomoshani qilinglar. Mana bunaqani yoshlardan ham bor buni. Yaxshi, bu qo'chqorim sog'liqmi aka bu yerda? Nurullo, sog'liq, soni 18 ta. Soni 18 dona ya. Hammasi sog'liq ha. Ha, sog'liq bular. Akalar, sog'liqni ham lideridan ekan, haqiqiy zo'ridan. Jonivorlar qaranglar. Yosh oyligi nechaga berasiz bularni? Bular yosh oyligi, Nurullo, 5 oy plyus minus olishaveradi. 5 oy plyus minusda xotirjam olar ekansizlar. Jonivorni haqiqiy go'zallaridan. Mana bu qo'ylar qaranglar, dumbalari ham hammasini tikka ekan aka. Birorta osilgani yo'q, Nurullo. Akalar, birorta osilgan dumbasi yo'q ekan. Qo'yaver uni. Jonivor birorta osilgan dumbasi yo'q ekan. Hammasi ikkita qora kashtanidan bor ekan ichida, qolgan hammasi sariqlardan ekan, haqiqiy zo'ridan. Mana oq yuzligini so'raysizmi aka? Mana oq yuzligi jonivor. Haqiqiy. Xo'sh, bularda soni 18 dona, yosh oylik 5-6 oylik. Bo'ylarini nechaga berasiz? Qo'ylar, Nurullo, 65 plyus olishaveradi. 65 plyusi, 70 plyus minusda ekan-da. Ha, shunaqa 70 plyus minus olishaversin. Bo'ldi. O'lchab beramiz bir qator. Akalar, yana bir qator o'lchab ko'rsatib beramiz. 70 plyus minusga olavergansiz. Oldi 72 73 chiqadi, pasti 65 67 chiqaveradi, xotirjam. Telefon qilinglar akalar, xudo xohlasa bo'ylar o'lchangan videolari bor. Tashlab beramiz отдельный videolarni. Bular narxini оптом iga ayting aka. Nurullo, qo'ylar issiqda qiynalmaymiz. Ha, issiqda qiynash kerak. Narxini yengil yengil aytamiz. Narxini bir joyga bo'lsa 3 million 800 mingdan o'tib beramiz. 3 million 800 dan kami bor a? Kami bor. Akalar, 3 million 800 ming so'mdan nima deyapti? Mana shalpan quloqlar nima deyapti akalar? Mana quloq qaranglar akalar. Haqiqiy go'zallaridan ekan. Jonivorlar haqiqiy havas qilsa arziydiganlaridan. Soni 18 dan. Buni chiroyli qilib o'tib bering. Biz videoda ko'p cho'zmasdan. Bachkana gap kerak emas. 3 million 500 dan berishadi. Nurullo, hammasini bir joyga olsa, siz obunachilaringizni 100 ming o'tib beramiz. Qanchadan? Oshcha bilan narx qo'yganimiz yo'qda. Qanchadan bo'ladi shunda? 3 million 700 dan bo'ladi. 3 million 500 dan telefon qilishadi aka. Nurullo, o'z bunicha 4 Aka, bo'ldi, bu 3 million 500 ming so'mdan ketaveradi hammasi bir joyga. Nurullo, issiqda qo'ylar qiynamanglar, qanday turadi. 3 million 500 dan to'g'ri kelmaydi. 3 million 500 dan baland olingan ko'pi. Оптом narxini aytyapman Оптом men. Narxi 3 million 600 mingdan beramiz hammasini bir joyga bo'lsa. Siz obunachilaringizga, ammo kamiga bera olmaymiz. Ustingizga kelib mana qo'lni shuni ushlab 3 million 500 dan uka ber, доставка sini qilib ber desa qilib berasizmi? O'zimiz vodiyga qilib beraman siz obunachilaringizga. Ammo Toshkent Toshkent qilib bera olmayman. Bitta ikkita tanlashga kelishamiz aka, xudo Bitta ikkita xohlasa. Tanlashga 4,5 million nomi. 4 million usti olingan. Dadam 3 million 800 dan tanlab olishsa bo'lsin hammasini. Qo'ylar To'rtta baland beshta kelgan. beshta olaman degan 3 million 800 dan To'rtta bo'ldi. beshta olsa bo'lib tanlab olishaveradi. Bo'ldi. Akalar, mana 3 million 500 ming so'mdan 18 tasini olganga, to'rtta beshta olganga 3 million 800 dan tanlab olavergansizlar akalar. Shoshil baloqa ko'rasizlar mana. Hammasi zo'r, xudo xohlasa. Go'zallardan keldi. Biz akalar keyingi partiyalarga o'tamiz. Bunaqasidan serob videoni oxirigacha tomoshani qilinglar. 3 million 500 dan arzon bo'ldi mana shu qo'ylar. Mana aka, dollar rangida echki degan dollar rangidan 7 dona topib qo'ydik urg'ochi yarichkalardan. Jonivorlar qaranglar, haqiqiy go'zalidan aka, hammasi zo'r. Quloq bosh butun, sog'ligi zo'r aka, xohlasa bulardi. Sog'ligiga borgandan keyin bir haftaga sinab olish. Bir hafta sinab olishaveradi, ya. Sinab olishaveradi. Joniga emas, lekin joniga emas, shu yeb ichishga garantiya ham beramiz. Bo'ldi. Akalar, mana joniga emas, sog'ligiga garantiyasini berishar ekan. Hammasi o'ta go'zal ekan. Chiroylilardan, zo'rlardi. Mana shu bittani tortinchi. Go'zallardan. Hamma ham ishqoz ololmaydi lekin. Buni qo'yda qaranglar. Akalar, hammasi urg'ochi yarishga ekan akalar. Qo'ylar qaranglar. Havas qilsa arziydigan qo'ylarda xohlasa. Go'zalidan boqaman desangiz, mana shularni olib boqib qo'ying. Aka, bular narxini ayting optimiga. Bularni normal yoshoyligini aytib deylik. Yoshoyligi qanaqa? Yoshoyligi 5 oylik plyus olishaveradi. 5 oylik plyusni olishaveradi bemalol. Olishaveradi. Bo'y vasti o'sha 70 plyus minusda chiqaveradi. 70 plyus minusda chiqaveradi. Narxini dangalini ayting buni. Narxi qo'ylar issiqda qiynamay aytib qo'yaylik, Nurullo. 4 milliondan demaymiz. Ha. Turing. Sizni obunachilaringiz telefon qilsa, sizni obunachilaringiz 3 million 800 mingdan 1 jiga ketadi. 3 million 800 dan ketaveradi. 1 jiga bo'lsa ketadi ammo. Obunachilar 3 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga tortib qo'ygan ekan, xolos arziydigan vajlar mana. Qo'ylar issiqda qiynamay narxini past aytyapti. Gap yo'q, o'zi tortishadigan narx aytilgan yo'q. 3 million 800 dan telefon qilib aloqa chiqinglar. Mana shu 7 donasini dastlabki qilib yetkazib beramiz. O'ta go'zalidan ekan haqiqiy. Mashalloh deb yozib ketgan ekan mana dollar rang ishqibozlariga. Ko'k sovliq o'ta bilasizlar, gigant sovliq bo'ladimi? Quloqlari ham shalpon quloq olgan akalar. Telefon Videoni qilib tashlab jo'natib qo'yishingizni. Aka, buni kamini qilib berasizmi telefon qilishsa? Telefon qilsa o'zlari o'tib beraman. Bo'ldi akalar. Telefon qilinglar, kami ham bor ekan akalar. Kamini qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz mana. Hammasi zo'r. Svetlariga bahoni berib qo'ysa, zo'r. Aloqa qochib ko'ringlar. Qo'chqor so'raganlarga qo'chqor zo'ridan keldi akalar. Mana jonivorlar qaranglar. Narxi arzon serxaridorlardan aka, xudo xolasa. Narxi arzon, Nurullo bo'ladi ham. Qo'chqor yo'qmi degan obunachilarimizni qo'chqordan kelib qo'ygan. Ketaveradi ya. Ketaveradi. Akalar, qo'chqori yo'qmi deganlarga mana 5 dona bir pachka qo'chqorlar. Hammasi zo'r ekan. Yeb ichishni ko'rib turibsizlar akalar. Yeb ichishdan qaytmaydi xudo xolasa. Bitta-ikkidan ushlab ko'rsatib berayinchi, hammasi zo'r ekan. Dumbalar tikka chiroylilardan bor ekan ichida haqiqiy. Mana qo'yni qaranglar, oldi to'shini qaranglar, jonivor. Yosh oyligi qanaqa bularda aka? Bular yosh oyligi Nurullo 6 oylikka olishaveradi. Akalar, yosh oyligi 6 oylik o'rakasi, dumbasi tirsillab ketibdi, xudo xolasa. Go'zalidan boqaman desangiz, mana shu qo'ylarni oling aka. Quloqlari ham butun ekan o'zi. Hammasiniki pashti butun. Akalar, pashti hammasiniki butun ekan xudo xolasa. Mana akalar, zo'ridan haqiqiy sog'lomlardan olaman desangiz, 5 ta qo'chqorni bir joyga bosib qo'ying, narxi ham arzon xudo xolasa. Mana akalar, xudo xolasa, o'sha qo'chqorlar go'zal, haqiqiy narxini, buni narxini arzoratib berasizmi aka? Narxini arzonroq qilib beramiz Nurullo, issiqda qo'ylar qiynamay, narxini tashlab aytyapti. Yengil yengil aytib qo'ygan, buni tortish keragi yo'q aka. Narxi Nurullo bular aslida mana shu qo'ylar bor-ku. Mana shu qo'ylar 4 million 4,5 million sotilgan qo'ylar. Kamida 4,5 millionlik qo'yasiz aslida. Aslida bular optimiga odamga 3 million 800 mingdan beramiz. Ketaveradi ya. Bir joyga bo'lsa beramiz hammasini. Bo'ldi akalar. 3 million 800 dan 5 tasiga telefon qiling mana. Bittasi masalan ular hammasi shunaqa Mana qo'ylar qarang, o'ta go'zal ekan. Yemga tayyor ekan mana shu ham aka, xudo xolasa. Hammasi o'zi tayyor, ular yem berishaveradi. Yemni bemalol beraver ekansizlar. Yemga tayyor variantlardan kelib taqiq. Bular narxi 3 million 800 dan optimiga Optimiga bo'lsa ketaveradi. beramiz. Tanlab olishga 4 million 700 mingdan tanlab olishaveradi. Akalar, tanlab olishga 4 million 700 dan ekan. Shoshilib aloqa chiqarasizlar, xudo xolasa. Go'zallardan keldi. Telefon qilinglar, bo'ldi, ishlang bitadi. Ayangdan nuqsoni bor ekan. Akalar, 2 million so'mga ketaver ekan mana shu qo'yimiz. Like, kommentariya, obuna bo'lganlarga, obunachilarimizga faqat 2 millionga beramiz akalar. Shoshilib telefon qilaveringlar. Yosh oyligi qanaqa buni? Uni yosh oyligi Nurullo 5 oylik qolishaveradi. 5 oylik qolar ekansizlar akalar. Bitta aybi bor, mana oyog'i ashnab yuradi mana. Ko'rdingizmi mana? Sal nuqsoni bor ekan akalar. Lekin sog'ligi zo'r, garantiyali qo'y, xudo xolasa. 7 issiga garantiyasini beramiz. 2 million so'mga ketaveradi 2 million aka. so'mga ketaveradi Nurullo. Bo'ldi akalar. Ketkazgan vaqtlaringga akalar rozi bo'lasizlar. Videoni oxirigacha tomosha qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Xudo xolasa bunaqalardan chiqarish har doim nasib qilaversin aka. Ko'pgina ko'pgina xudo xolasa. Narxini arzonlat, arzon bo'lsa kommentariyga yozib ketasizlar o'zlaring fikrlaringni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.